Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari. Mana biz bugun Surxondaryo viloyati Uzun tumanini Otchopar mahallasidamiz. Xo'p, Otchoparda 40 sotiqlik yer sotilmoqda. 2 xonalik uyi bilan birgalikda. Hozir ko'rsatib o'tamiz batafsil. Xo'p, uyimizda boshlanish qismi mana ko'chani yo'lda ustida. Xo'p, mana shu stalba ko'rib turgan mana shu stalbalaringizdan bu tomoni adirlikda usti bilan ko'rsatib o'tamiz. Adirlik usti bilan keladi. Mana bu stalbagacha. Mana shu ikkinchi stalbagacha. İkinci stalbadan bu yoqqa adirlik usti bilan tepa qismi emas, past qismi bilan keladi. Hozir yana ichkaroqdan ko'rsatib o'tamiz. Mana aka. Ko'rishingiz mumkin. Mana odamlar kelgan, yashayapti bu yoqqa uylarga. Uyuqlar qurilgan bu tomonlarga. Svet bor. Suv bor, suv kranlar o'rnatilgan bu yoqqa. Mana aka, mashinalar yuribdi, ko'rishingiz mumkin bo'lyapti. Hop, mana aka. Hozir mana bu yerda 2 xona uy ham bor, shu uyingizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu qismidan ko'rsatsak, mana shu stalbagacha. Mana yon atrof setka bilan ular o'ralgan. Xo'p, hozir mana aka uyini ham ko'rsatib o'tamiz. Bog'dorchilik ham qilsa bo'ladi. Bog'dorchilik ishlarini ham borsa bo'lar mana bu yerga. Yaxshi yer, suv bor. Xo'p, mana aka bu 2 xona uyi. Hozir mana ichkari qismidan ham ko'rsatib o'tamiz. 2 tomondan ham suv chiqqan ekan. Ham mana bu yerda katta basseni bor, suv sozlanadi, suv keladi, ham mana bu tomondan ham suv keladi. 2 tomondan ham suv bor. Hozir mana ichini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana bu koridori. Sement qilingan. Mana koridor. Mana bu bir xonasi. Kirgandan chap qo'lda bitta xona. Mana ki svet bor, mana ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda bitta xona. Xo'p, bu yoqqa chiqsak, bu xonani ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda bitta xona. Bu yoqda ozgina remont qilinmagan, sal texnikalar qo'yilgan, remont qilingan uchun bu yoqdagilar. Xo'p, mana hozir basseynini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda basseyni bor ekan. Suv qilingan, suv uchun. Bu yerda banya qilingan endi bir xonalik. Mana aka, ko'rishingiz mumkin bemalol bu yoqqa. Qancha suv ketadi aka bu yerga? 40 tonna suv ketadi. Ko'chada 40 tonna suv ketadi. Bemalol yerga suv to'tib o'ldirib, mana bu yerga bog'dorchilik ishlarini ham amalga oshirsa bo'ladi. Bor. 40 sotiqlik. Hop, mana bu yerdan ko'rsatib o'tamiz yana. Akamiz joyda narxini, sotig'ini 400 dollardan deyaptilar. Yana kelishtirilgan narxda qilib beraman iloji boricha deyaptilar. Bemalol shu akamizni telefon nomerini ekranlaringizda ko'rsatib turibmiz. Qoldiryapmiz. Shu nomerlarga telefon qilib bemalol qanday so'roq savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotni ham ekranlaringizda ko'rib turgan telefon nomerlari orqali olasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.